Yo'g'on ichakda o'simta bor. Karsinomami? 2 marta ximiya oldi, o'zgarish. Так, nima qilamiz? Yordam berishmadimi? Berisholmaydi. Xullas, Toshkentda filialimiz bor. Chorsu do'koniga yoki Farxatskida bor. Qayerga borsangiz ham toptiring. Chudo detoks olasiz. Tushundingizmi? Chudo detoks olasiz. Arpani olasiz, yeganingiz, ichganingiz, ichganingiz shu bo'ladi. Tushundingizmi? Ovqat bersangiz o'ladi ana odam. Tushundingizmi? Go'sht yesangiz tezroq o'ladi. Yashasin desangiz, aytganimni qilasiz. Arpa. Arpani ichiga mana buni qaynatib berasiz. Tushundingizmi? Undan keyin kovrak обязательно berasiz. Kovrak, chuvalchang kapsulasi, hammasi onkologiyaga qarshi. Buni olib berasiz. Болиголов настойка ni olib berasiz. Tushundingizmi? Tushundingiz? Undan keyin yemoqchi bo'lsa agar, bug'doyni ko'kartirib yoki arpani ko'kartirib, tuyib, taxtachali biron narsa bilan o'shani yedirasiz. Och qolgan payti. Faqat meva, sabzavot, faqat ovqat yesa o'ladi. Tushundingizmi? Tushundingiz? Undan keyin do'konimizga borib, bularni olib, do'konimizga borib, qora pilyula so'raysiz. Ankafox, onkologiya uchun kerak bo'lgan pilyula so'raysiz. Siz ishoning, davosi bo'lmadimi? Qo'lidan kelmaydimi? Bizga qo'yib bering. Buyog'i Xudodan. Ortiqcha million million pullaringiz ham ketmaydi, Xudo xohlasa. Tushundingizmi? Filiallarimizni nomerini yozib qo'yaman. Tushundingizmi? Bo'pti, давай. Tez, tez oling.